bahçeden başlayıp oturuşu boyunca senatımızın reisesi Albatta cinsiy tarbiya yo'nalishi bo'yicha ham, gender tenglik masalalari bo'yicha ham tayyorlash o'qitish vazifasini qo'ydik. Qarz beradigan tashkilotlar, g'arbdagi tashkilotlar aytadiki, jinsiy tarbiya haqida yangi hal qo'yishyapti. Bu nima deb o'ylaysiz, yaxshimi yomonmi? Yaxshida. Sababi? Yaxshilikda hamma narsa o'zi. Yomon narsaga qo'yishmaydi, hamma narsa yaxshilikka qo'yiladi, to'g'rimi? Yaxshi. Kerak. O'zi kerak. Balkim. Rost. Qo'yishyapti, nashd kerak. Bu qonunni chiqarayotgan odamlar menimcha o'zligi bunaqa fanni o'qishmagan. Assalomu alaykum. O'zbekiston dunyodagi rivojlangan eng kuchli davlatlar safidan joy olishi uchun bizda nima kamchiliklar bor deb so'rasam, bir nechta kamchiliklarni aytishingiz mumkin. Lekin bugun men asosiy mavzuga kirishdan avval bizdagi ortiqcha narsalardan boshlamoqchiman. Ya'ni bizda haqiqatan ortiqcha narsalar bor. U ortiqcha narsalar sababli biz og'irlashib qolganmiz. O'sha ortiqcha narsalarni olib tashlasak, sekin yengillashib, ko'tarilishni boshlaymiz. Bu ortiqcha bo'lgan narsalar nima? Birinchisi, hammani muhokama qilish mumkin-da bizga, lekin amaldorlarga kelganda fitna qilish, g'ibat qilish, noshukurchilik qilishga aylantirib olamiz. Bu bizani o'ta ketgan qo'shtirnoq ichidagi taqvodorligimiz, ya'ni bu bizani ortiqcha narsamiz. Hammani muhokama qilib, oshnog'ayni, do'sti, dugona hammasini muhokama qilib o'zimizni amaldorlarga kelganda taqvodor bo'lib qolamiz. G'ibat qilish mumkin emas deymiz, fitna qilish mumkin emas deymiz, noshukurchilik bo'lib qoladi deymiz. Shu bilan birga nima deymiz? Amaldorlar haqida gap ketganda tush siyosatga aralashma deymiz. Saylovlarda qatnashish siyosat emas-da, ularni muhokama qilish siyosatmi? Holbuki biz bolaligimizdan siyosatning ichida tug'ilib, siyosatning ichida yashab kelamiz, lekin biz siyosatga aralashmaymiz deymiz. Lekin boshqalarni, masalan, Rossiyani Putin bilan Navalniysini muhokama qilamiz, Amerikani Trump bilan Baydenni muhokama qilamiz, Makronni muhokama qilamiz, hammani muhokama qilamiz. Eng qiziq va eng kulgili joyi shundaki, biz dunyodagi siyosatchilarni taniymiz, yaxshiga ham chiqaramiz, yomonga ham chiqaramiz, maxtiymiz yoki qoralaymiz, o'zimizni siyosatchilarni tanimaymiz. Masalan, mashina olmoqchi bo'lsak, nima qilamiz? Mashina bozoriga boramiz, tanish bilishlardan maslahat qilamiz, ustadan olib borib ko'rsatamiz, ekspertizaga ko'rsatamiz. O'sha yerda sotuvchi yo urilmagan desa ham ishonmaymiz-da, obdon tekshirtiramiz. To'g'rimi? Yo bo'lmasam qiz olmoqchimiz, ya'ni yo o'zimiz uylanmoqchi bo'lsak, yo bo'lmasam oilamizga, ya'ni farzandimizga qiz olmoqchi bo'lsak, nima qilamiz? 7 mahallani surishtiramiz. 7 sulolasini surishtiramiz, qarindosh urug'ini surishtiramiz, o'qishini surishtiramiz. Lekin nimaga farzandlarimizni taqdirini belgilovchi insonlarni, mashinamizni taqdirini belgilovchi insonlarni, uyimizni taqdirini belgilovchi insonlarni surishtirmaymiz, tekshirmaymiz. Ikki og'iz shirin gapiga ishonib ketib, hamma narsani topshirib qo'yamiz. O'zbekistonni, yer osti, yer usti boyliklarini, davlatni, butun mulklarini va o'zimizni, kelajagimizni, farzandlarimizni taqdirini ham topshirib qo'yamiz. Bir necha yil avval Italiyada Ilona ismli bir deputat bo'lgan. Familiyasini aytmayman, sababi birozdan keyin tushunasiz nega aytmaganimni. Italiyada 5 yil davomida deputatlik faoliyatini yuritgan Ilona, ya'ni aslida 60'da siyosatchi bo'lishdan avval behayo filmlarni yulduzi bo'lgan Ilona yaqindagina mashhur bir gazetaga bergan intervyusida shu gap aytgan edi. Men o'zimni deputatlik faoliyatim davomida ta'lim tizimida jinsiy tarbiya darslari o'tilishi bo'yicha qonun imzolanishiga katta ta'sirim bo'lgan. Ya'ni bir necha yil avval Italiyada jinsiy tarbiya darslari yo'lga qo'yilgan va xuddi shu dars O'zbekistonda ta'lim tizimida o'tilishi bo'yicha faqatgina maktablarda emas, bog'chadan boshlab o'tilishi bo'yicha senatimizning raisasi taklif bilan chiqdi. Davlatimizning prezidentini o'rinbosari hisoblanadi. Deylikki, ertaga Shavkat Mirziyoyev aytsalarki, men prezidentlik lavozimidan charchadim, iste'fo beraman deydigan bo'lsalar, prezidentlik saylovlarigacha vaqtinchalik senat raisi boshqarib turadi. Prezidentlik maqomida davlatni boshqarib turadi. Ya'ni senat raisasi Tanzila Norboyeva prezident o'rinbosari hisoblanadi. Qat'iy talab qo'yganmiz. Shu vazirliklarimizga, maktabgacha ta'lim vazirligi, xalq ta'limi, oliy ta'lim vazirliklariga prezidentimiz bilasizlar tashabbuslari bilan tarbiya degan dars kiritildi. Maktablarda tarbiya degan dars kiritildi. Shu tarbiya degan darsiga albatta jinsiy tarbiya yo'nalishi bo'yicha ham, gender tenglik masalalari bo'yicha ham masalalarni kiritish va qizlarda alohida, o'g'il bolalarda alohida shu masalalarga tayyorlash, o'qitish vazifasini qo'ydik. Va hozir bilishimizcha tarbiya dars soatlariga mana shu narsalar kiritilgan.
Biz yaxshi tanimagan senatimiz raisasi Tanzila Norboyevani bergan jinsiy tarbiya darslari bo'yicha taklifi albatta ijrosi bo'ladi. Albatta bog'chadan boshlab bu darslar o'tiladi. Chunki shu vaqtgacha O'zbekistonning tashqi qarzi 30 milliard dollardan oshdi va bu yil ham katta miqdorda qarz olinishi rejalanyapti. Qarz beradigan tashkilotlar, g'arbdagi tashkilotlar aytadiki, talablarim bor, shartlarim bor, qoidalarim bor. Bunga rozi bo'ladigan bo'lsang, buni ijrosini qiladigan bo'lsang, bemalol mana senga qarz beramiz deydi. Bu talablarni, bu shartlarni, bu qoidalarni birlamchi o'rinda keladigani bu o'sha ta'lim tizimida jinsiy tarbiya darslari o'tilishi. Bu haqida hamyurtlarimizning fikri qanaqa? Maktablarda hozirgi kunda yangi fan tashkil qilishyapti, ya'ni jinsiy tarbiya darsi. Bu kerakmi, bizaga kerak emasmi? Bu oldindan bo'lgan deb o'ylayman. Kollejlarda bo'lgan, lekin maktablarda bormi yo'mi bilmadim. Kerak emasligi to'g'risida balki kerak, lekin mana bu yer buzilib ketadimi yo'mi uni bilmayman. Oxirini hali bilmaymiz, to'g'rimi? Uni bilmayman. Uni Yevropadan o'rganish kerak, buzilib ketmasa bo'ladi. Rahmat. Maktablarda eshitgan bo'lsangiz, endi jinsiy tarbiya haqida yangi. Ha, eshitdim, o'qiganman. Siz nima fikrdasiz? Yaxshi, menimcha. Yaxshi bo'ladi, qizlarni, o'g'il bolalar tushunchasi yaxshi bo'ladi. Umuman yomon. Sababi? Sababi madaniyatimizga umuman to'g'ri kelmaydi. Yana qaysi jihatlar? Madaniyatimizga to'g'ri kelmaydi. O'z biologiya o'tiladi-ku, shu biologiya ham o'zi o'tilaversa ham bo'ladi, u qolganlari umuman kerak emas. Kim uni joriy qilyapti? Endi davlat shunday. Men umuman qarshi bo'laman, shaxsan. O'zim shaxsiy fikrim, umuman qarshiman. Школе нет. Если у тебя есть маленькая сестренка, я не преподаю такой уроки. Нет, с восьмого класса это нормально. Нет, не с восьмого, с одиннадцатого класса это нормально. Восьмой класс, сколько лет? Нет, восьмой, девятый класс, по-моему, это нормально. А вы думаете, это нормально, да? Да, это нормально, потому что все же кто-то должен объяснить им, что плохо, а что нельзя, что нужно делать. Все равно они это попробуют. С интернета могут найти, или с друзей, я не знаю. Это вообще родители должны это объяснить. А вот в школе, я не знаю, вот с 9 класса, по-моему, это нормально будет. Койш керей, енді яқшы тамалары бар ғана. Чүнки оғыл бола ғана, қыз бола болса, орастайы мұнасабатлары чекерасының білады. Чекерасыз болса, бұ яман тасыр қылышы мүмкін, өткет қоса чекерінің. Ushangi. Menimcha yomon. Nima sababdan? Hali bolalar yosh deb o'ylayman. Bilasan, bilishki yosh deb o'ylayman. Endi ayollar bilan erkaklar alohida-alohida bo'lib o'quvchi bolalar bo'lsa mayli, lekin ham qiz ham bolalar bitta darsda o'tirsa bo'lmaydi. Men bilmadim. Yomon albatta. Nima sababdan? Chunki yosh bolalar balog'at yoshi yetmasdan jinsiy aloqa haqida juda erta nima deydi? Ertadan xabardor bo'lib, oilalar buzilishi sababchi bo'ladi. I men islomiy tomonlama ham yaxshi narsa emas, lekin. Dars qo'yishyapti. Bu yaxshimi yomonmi? Yaxshi. Juda ham yaxshi. Sababi? Ha? Nima sabablarni bo'lasiz? Nu endi hozir yoshlar o'zingiz bilasiz-ku, boshqacha bo'lib ketdi. Bizaning zamonimiz boshqacha edi. Hozir endi boshqacha bo'lib ketdi. Shuning uchun obязательно kerak. Majburiy bo'lsa, даже majburiy. Shunaqa dars qo'yishotganiga. Yo'q. Yomon-ku bu. Sababi? Madaniyatga, mentalitetga to'g'ri kelmaydi. Bunaqa narsa qo'yishmayapti. Men qarshiman deb bu narsaga, tim bo'lay, odamlar psixologiyasini ham anu qiladi-da. Bolalar psixologiyasi ham уже o'zgaradi. Ну, конечно, bu narsani bilmasam. Eshitgan bo'lsangiz, maktablarda jinsiy tarbiya haqida dars qo'yishmoqchi, bu yaxshimi yomonmi? Endi bu menga fikrim, lekin shart emas, lekin shart emas. Nima sababdan? O'rgatadi, uzr, hamma narsa uzr. Odobnoma degan anaqa qilib bo'lardi uzr. Menimcha kerak emas, lekin. Maktabda jinsiy tarbiya haqida yangi fan qo'yishyapti, bu yaxshimi yomonmi? Yaxshida hammaga jinsiy anaqa odamlarni o'rgatib, yaxshi yomonligini bolalarga o'rgatmoqchida. Hammani o'zini huquqi bo'ladi, o'g'il bolada o'zida, qiz bolada o'zida. Shuni bilsa, chegara o'rnatsa yaxshi deb o'ylayman.
Benim için yaman olsa kere. Sebabı? Şimdi bollege yaşlıydım bunlar sana hala örgatış. Anaka bu sekere, ne doğru bu sekereydi böyleyim ben. Maydab'da cinsi terbiye hakkında ders koyulu oldu. Bu yakışı biliyor musun? Yakışı? Sebabı? Sebabı terbiye. Otonu bilmeyen terbiye ne yaptı için? Maydab'da alışarız. Alışarız. Yakışı. Kere. O zaman kere. Balkın. Biraz koyuş vardı. Ne işte kere? Eşyam olsa cinsi terbiye hakkında yenge fan koyuşu oldu. Ne de polis? Bu bize faydalı mı? Faydalı. Albatta faydalı. Bu fan... Koyuluş gerek. Çünkü kub yaşlarımızda etibar kem bo'lyapti. Yani ko'cha ko'yda ko'rsangiz, och qoydan kiyinib yuradi. Ota-onalarim hozir zamonga qarab kiyintiraman deydi-yu, lekin mentalitetimizga to'g'ri kelmaydigan ko'p hodisalar ro'y beryapti. Bu fan qo'shilish kerak, men qo'shlaman fikrga. Jins tarbiya haqida yangi fan qo'yishyapti. Bu nima deb o'ylaysiz? Yaxshimi yomonmi? Yaxshi-da. Sababi? Yaxshilikda hamma narsa o'zi. Yomon narsaga qo'yishmaydi-yu, hamma narsa yaxshilikka qo'yiladi, to'g'rimi? Jins tarbiya haqida yangi fan qo'yishyapti. Bu yaxshimi yomonmi? Undan xabarim yo'q. Men bo'lmagani yaxshi, ota-onasidan o'rgangani yaxshi menimcha bu narsalarni. Assalomu alaykum. Maktabda jins tarbiya haqida yangi fan qo'yishyapti. Bu yaxshimi yomonmi? Yo'q, menimcha yomonmi? Sababi? Endi bar yosh. O'zini vaqti bo'lgani yaxshi deb o'ylayman-da. Men yomon, men fikrim shu, lekin. Jinsiy tarbiya haqida yangi fan qo'yishyapti. Bu yaxshimi yomonmi? Bilmadim. Biz maktab bitirganmiz. Bolalaringiz bo'ladi-yu kelajakda. Singlinglar borib keladi. Jinsiy tarbiya? Ha. Balki kerakdir. Balki. Ustozlar o'tsa, qo'yish kerak emas. Jinsiy tarbiya? Endi u yaxshi emas, u keragi yo'q. Sababi? Endi yoshlarda bunaqa narsaga qarata bilish yaxshi emasda endi. O'zini o'qishini bilmini olsa bo'ldi. Undan hali u balog'at yoshiga yetgancha nima kerak bor unaqa fikrga? Keragi yo'q uni. Menimcha keragi yo'q umuman. Jinsiy tarbiya haqida fan qo'yishyapti. Bu yaxshimi yomonmi? Yaxshi, конечно. Ularga tarbiya berish yaxshida, u hamma yo'ni bildirish, bilgandan keyin ular o'sha yomon ishlarni qilmasligi mumkin. Hamma narsani vaqtida berib, shu o'qitish kerak. Jinsiy tarbiya haqida yangi fan qo'yishyapti. Yaxshimi yo'q? Jinsiy yomon narsa bu narsa. Sabab? O'zbekistonning mentalitetiga vaqti to'g'ri kelmaydi bu narsa. Birinchidan, ikkinchidan hozirgi jinsiy aloqa bu narsa vaqti bizga umuman aloqasi yo'q narsada, shuning uchun. Jinsiy tarbiya? Aha. Ma'qul deb o'ylayman. Sabab? Chunki bolalarning tarbiyasiga ham bir hissa qo'shgan bo'ladi, qo'shgan bo'lsa o'sha. Jinsiy tarbiya haqida yangi fan qo'yish. Bu kerak emas, yo'q, bu kerak emas. Yaxshi narsa emas. Undan ko'ra dinni o'rgatsin. Dinni o'rgatish kerak undan ko'ra. Maktablarda jinsiy tarbiya fanini qo'shish kerakmi, yo'qmi? Yo'q, yo'q. Sababi? Maktablarga endi ma'naviyatni o'tish kerak ko'proq. Bu yosh bolalar uchun umuman kerak emas narsa. Sababi? Sababi yosh avlodga jinsiy tarbiya haqida o'zi 18 yoshdan keyin bilish yetarli. Maktabda jinsiy tarbiya haqida yangi fan qo'yishyapti. Bu bizga kerakmi yo'q? Kerak, albatta. Sabab? Qizlarga anaqalarni o'rgatish kerak, oilani. Masalan, nimalarni o'rgatish kerak qiz bolaga? Masalan, qizlarni yangasi bo'lmaydi. O'rgatish kerak undan narsalarni. Qanaqa? Maktabda jinsiy tarbiya fani qo'yishmoqchi. Bu bizga yaxshimi yo'qmi? Yo'q, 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 yaxshi emas. Sababi? Sababi? Mentalitetimizni to'g'ri kelmaydi. Uni o'rniga nima qilish kerak? Uni o'rniga boshqa fanlar qo'shish kerak. O'sha bor fanlarni takomillashtirish kerak. Matematika yo fizika, fizika urg'u berish kerak. Yaxshiroq o'qituvchi qo'yish kerak. Bolalarni qiziqtirish kerak. Jinsiy tarbiya fanini qo'yishyapti. Bu bizga kerakmi yoki kerak emasmi? Kerak emas deb o'ylayman. Chunki iminni hozirgi paytda olib qaradigan bo'lsak, har xil ko'rsatuvlar boshqa narsalardan ko'ryapmiz. Tarbiya уже gapirib bo'lmaydigan darajada. Bu narsani qo'shib turib, o'sha iminni hozir o'sha nima desam bo'ladi, tarbiyani o'zi yo'q bo'yotgan narsasiga battar zarba bergan bo'lamiz. Chunki bu qonunni chiqarayotgan odamlar menimcha o'zligi bunaqa fanni o'qishmagan, lekin yaxshi yashashgan. Xuddi shunaqa narsa. Biz iminni qiz bolalarimizdan aytadigan bo'lsa, oldiligiga parda qo'yishimiz kerak. Pardani yulishimiz kerak emas. So'rovnomada ishtirok etgan barchaga o'z fikrini ifoda qilgan hammaga minnatdorchilik bildiraman. Kattakon rahmat deyman. Shu o'rinda siz qanaqa fikrdasiz? Bog'chadan boshlab turib, maktablarda,
ta'lim tizimida jinsiy tarbiya darslari o'tilishi bo'yicha fikringiz qanaqa? Faqat iltimos, bo'ladi yoki bo'lmaydi, yaxshi yoki yomon deb turib qisqagina emas. Atroflicha tahlil qilib o'z fikringizni yoza olasizmi iltimos? Balki men keyingi safar bu mavzuda video qilganimda sizning fikringizdan, sizning tahlilingizdan foydalanarman.